Sizlarga bir biringlarga muhabbatni kuchaytiradigan narsani aytaymi? Bir biringlarga salomni ko'p beringlar degan. Endi salomni assalomu alaykum, hello degan ma'noda emas, qalaysiz degan. Yo'q, balki assalomu alaykum, sizga omonlik bo'lsin, ofiyat bo'lsin, tinchlik bo'lsin degani. Salom degani salomatlik. Zararlardan najot, omonda bo'lish degani. Bir biriga shunday salom beradigan bo'lsangiz, men sizga, masalan, sizga yaxshilik bo'lsin, sizga omonlik bo'lsin desam, keyin sizga men xavf tug'dirishim mumkinmi? Molingizga yoki joningizga? Mumkin emas. Salom yolg'on bo'ladi, munofiqlik bo'ladi. Ho'p, men masalan sizga omonlik bo'lsin, sizga ofiyat bo'lsin desam, keyin yonimdagi odamga ziyon keltirishi mumkinmi? Keltirayotgan bo'lsam, salom yolg'on bo'ladi. Chunki buni ustida yozsam, chaqimchilik qilsam buni ustidan yoki orqasidan bir ish ko'radigan bo'lsam yoki pulni cho'zadigan bo'lsam, nafaqat xiyonat qilib olib qolish, haqqini cho'zadigan bo'lsam buni yoki g'iybatni qiladigan bo'lsam yoki yomonlaydigan bo'lsam, meni tilimdan omonda emasku bu. Bunga omonlik tilaganim qaydan bu? Yolg'onku bu. Masalan, shuning uchun salom yoyinglar deganlar. Salom yoyish degan assalomu alaykum, qalaysiz, assalomu alaykum, bu o'zi emas u. Salomni ma'nosi bilan yoyish. Afshu salama baynakum. Ko'pchilik salomni o'sha hadisda salomni yoyish ekan deb turib, ko'p salom berish kerak ekan deb o'ylaydi. Ko'p salom berish emas u. Ko'p salom berish. Maqsad ko'p so'z aytish emas. Assalomu alaykumni ko'paytirish emas. Maqsad o'sha tilakni ko'paytirish, yaxshilik istashni ko'paytirish. Omonlik istashni ko'paytirish. Masalan, siz aytasizki, bolangizga yoki otangizga, ota, man sizga yomonlik ravo ko'rmayman desangiz, shu gapni aytishga tilingiz borgandan keyin ravo ko'rishingiz mumkin emasda. Tushundingizmi? Siz birovga man senga yomonlik ravo ko'rmayman deb botinib aytsangiz, shu gapni haqiqatda ichingizda u odamga yomonlik ravo ko'ra olmaysiz. Illo munofiq bo'lish kerak, o'tayam ikki yuzlamachi, beyuz bo'lish kerak. Oddiy odam sizga yomonlik ko'rmayman, ravo ko'rmayman dedim, yomonlik ravo ko'ra olmaydi.